Bugun O'zbekistonda taniqli hofiz Dadaxon Hasanning ozod nazari. Dadaxon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Dadaxon aka, mana 4-dekabrda bo'ladigan prezidentlik saylovida endi kimga ovoz bermoqchisiz? Endi Xudo xolasa 4-dekabrda O'zbekiston prezidentligiga saylovda men albatta Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga ovoz beraman. Bilsam bo'ladimi nima uchun? Endi sababi shuki, men u yigitga ishonaman. Chunki u kishi meni bir nazarimdan o'tgan. Shaxsan taniysiz. 1992 yil edi shekilli. Bizni saylov okrugimizdan u kishi O'zbekiston parlamentiga deputat bo'lib saylangan. O'shanda biz u kishiga ovoz berganmiz. Saylovdan keyin u kishi ne bu bizni Kuybishib rayonimizga hokim etib tayinlandi. Ana shu hokim bo'lganlarda men u kishi bilan ozroq suhbat qilganman. Shu suhbatda u kishi menga 3-3 nomni aytdilar. Tumanimizni nomini o'zgartirishimiz kerak aka. Bu birinchi Sho'rtepa, Oltintepa, Mirzo Ulug'bek. Shulardan qaysi birini qo'yaylik, qaysi birini tanlayin desa deganda men javob qildim. Albatta Mirzo Ulug'bek nomini qo'ying dedim. Suhbatda. Mana shundan keyin oradan biron hafta o'tib tumanimiz Mirzo Ulug'bek nomi bilan atala boshlandi. Shunda men o'zini kishini sodda, samimiy, mardona, shiddat shijoatga to'lgan bir paytda ko'rganman. O'shanda u kishini men aytganmanki, ay yaxshi bir rahbar chiqarsa kerak bu yigitdan deb o'ylaganman. Shuning uchun u kishi lekin dashti odami. Dashti odamini bag'ri keng bo'ladi, dalg'uli bo'ladi. U maydakash bo'lmaydi dashti odami. Shaldir-shuldir bo'ladi, sodda samimiy bo'ladi. Shu nuqtalarga ishonganim holda men u kishiga ovoz beraman. Endi o'sha sodda dalg'uli bo'lganligi uchun ovoz berasizmi faqat? Ya'ni shu jihatlari muhimmi O'zbekistondagi prezidentlik saylovida? Mana shu jihatlari ko'p narsani belgilaydi odamda. Odamning ko'zi tarjimon bo'ladi. Yuzi tarjimon bo'ladi. Shu kishini yuzida bir samimiyatni ko'rganman. Ko'zida soddalikni ko'rganman. Mani nazarimda o'shanda ko'rganimda ko'zlarda mug'ombirlik, unda makkorlik yo'q edi. Dadaxon aka, endi oradan mana siz uchrashuvingizdan chorak asr o'tyapti. Inson o'zgarishi mumkin. Ba'zi tanqidchilar Samarqand va Jizzax viloyatiga rahbarlik qilgan yillarda Mirziyoyev qattiqqo'l rahbar sifatida tanilganini aytishadi. Siz bu fikrlarga qanday javob qaytarasiz? Endi men u qattiqqo'lligini ko'rmaganman. Chunki ular Jizzaxda, Samarqandda bo'lgan, men Toshkentda bo'lganman. Endi odamlar gapiraverishi ham mumkin, uni amalda ko'rish kerak. Mana endi prezident bo'lganlaridan keyin ko'ramiz-da. Qani? Shavkat Mirziyoyev aynimi, aynimaganmi? Shavkat Mirziyoyev asl aynimas deydilar. Aynimagan bo'lsa, men bu kishiga ovoz berganimdan pushaymon bo'lmayman. Shavkat Mirziyoyev mana vaqtinchalik prezident etib tayinlangandan keyin Islom Karimov yaratib bergan yo'ldan borishini aytdi. Ya'ni o'sha siyosat davom etadi degan ma'noda fikr bildirdi. Siz bo'lsangiz Islom Karimov siyosatiga doimo qarshi bo'lib kelgan odamsiz. Qo'shiqlar aytgansiz. Hali bu gap bu. Gap boshqa, ish boshqa deydi o'zbekda. Shuning uchun endi qani 4-dekabr bo'lsin, saylovda kishini saylov deputat prezident bo'lib saylansin. Ana keyin ko'ramiz-da u kishi o'sha Islom Karimovni yo'lini olib boryaptimi? Yo o'zlarini alohida yo'lini olib boryaptimi? Unga qarab ish qilamiz-da. Endi tavakkalchilik bo'lib qolmaydimi endi? Hozir siz ovoz berasizmi, keyin 5 yil kutib o'tirasizmi? Endi hech narsa bo'lmadi deb turib. Ha, sabr qilamiz-da, nima qilamiz endi? Sobiq prezidentni yo'lini tutsalar, biz ham fikrimizni bildiramiz-da, adashgan ekanmi sizga ovoz berib deymiz. Endi sizni bu gaplaringiz 10 yillar davomida muxolifat saflarida olib borgan faoliyatingizdan butunlay voz kechganingizni anglatadimi? Ha, endi u faoliyat olib borganimda zamon boshqa edi. Havo boshqa edi. Hozir mana havo o'zgardi. U kishi mana zolim prezidentimiz ketdilar. Endi o'rniga bu kishi prezident bo'lsin avval. Ha, keyin ko'ramiz-da ahvolni. Ha, odam o'zgaruvchan bo'ladi-yu. Daryoga qarab etigi yechish degan gap bor. Daryoni ko'ramiz-da oqimiga qarab.
Yaxshi, muxolifat istiqbolini qanday ko'rasiz? Muxolifat istiqboli endi bir vaqtlar bordi muxolifat Sovet davrida. Hozir endi muxolifat endi menimcha bir jonsiz narsaga aylanib qolgan. Mamlakat ichida ham men muxolifatni ko'rmayapman. Jumladan xorijda ham ko'rmadim mana. 20 yil badalida 20 yilda o'tdi ular xorijda hech qanaqa ish qilgan yo'q, faqat vaq qiladi. Ozodlik BBC radiolarda gapiradi. Amalda hech gap yo'q. Shuning uchun muxolifatga ham ishonmayman men. Xo'p, siz Mirziyoyev siyosiy ta'qiblar ortida mamlakatni tark etgan muxolifat faollari, dissidentlarning O'zbekistonga qaytarishlariga, ya'ni izn beradi deb o'ylaysizmi Mirziyoyev? Izn beradi deb o'ylayman. O'sha birinchi qadamlaridan o'zi bilinadi u kishini adolatli ekani. Birinchi qadamlardan o'sha saylovdan keyin bilinadi. Men niyatim shu xorijda yurgan muxolifatlarda ham, inson huquqlari himoyachilarini ham shu vatanga darvozasini ochib, vatanga kelishlarini istayman. Endi Dadaxon aka, O'zbekistonda qanday o'zgarishlar bo'lishini istaysiz o'zingiz? Eng birinchi ish joylari ochilishi kerak. Mana kollejni bitirgan yoshlarimiz, hatto oliy o'quv yurtini bitirgan yoshlarimiz uyda o'tiribdi, ko'chada yuribdi, ishi yo'q. Ishi yo'q. Ko'rdingizmi? Ish joylari bo'lishi kerak. Misol uchun Sovet davridan qolgan zavod fabrikalarni qayta qurish kerak, qayta ishga tushirish kerak. Keyin O'zbekiston xalqiga, matbuotimizga demokratiya berilishi kerak, erkinlik berilishi kerak. Xalqimizga ham erkinlik, erkin emillik berilishi kerak. Shu narsalarni qiladi deb o'ylayman. Qolaversa, mana O'zbekistonimizda muammo gaz o'zimizdan chiqadi, o'zimizni yerimizdan chiqadi. Lekin gaz yo'q O'zbekiston xonadonida. Toshkentdan boshqa shaharda gaz yo'q, hatto Samarqandda ham gaz yo'q. Elektrlar o'chib yonib turadi. Bu o'zbek qanday yashaydi sovuqda? Oyog'ini yoqadi o'choqqa. Mana shularni yo'lga qo'yadi, qo'yilishi kerak shular. Men o'ylaymanki, bu Islom Karimovni yo'l tutaman degani bu vaqtinchalik gap bo'lsa kerak, u kishini ruhini oyoq osti qilmaslik uchun aytilgan gap bo'lsa kerak. Odatda bir odam vafot qilsa, bir yilgacha u sovumaydi, unga mehri muhabbati sovumaydi. Meni o'ylaymanki, bu kishi ham o'sha vaqtincha endi u kishini ruhini tutib turadi. Mirziyoyev bordi prezident etib saylansa, O'zbekistonda so'z erkinligi, demokratiya, ko'p fikrlikka yo'l ochilishi mumkinmi? Siz shunga ishonasizmi? Endi yaxshi niyat yarim mol deydi. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham farishta omin deydi o'zbekda. Bunday gap bor. Endi shu yaxshi niyat qilamiz. Shu ochilishi kerak. Shuni talab qilamiz u kishidan. Endi u kishi to'g'on boshida darvozani ochsalar ham ularni ishi, darvozani bekitsa ham ularni ishi. Men o'ylaymanki, kutaman hatto bu yigitdan. Darvozani qochadi. Menimcha shu demokratiya bo'ladi yurtimizda. Bari bir iloji yo'q bu narsani bo'lmaguncha. O'zbekistonda siz istagan o'zgarishlar bo'lishi uchun shaxslar emas, tizim isloq qilinish kerak emasmi nazaringizda? Albatta tizim isloq qilish kerak. Bu kishi o'zi o'ylab yurgan o'ylari bo'lsa kerak. Mana men bir eshitdim bu kishi mana u paxtakor rayonlarda paxtani toladan ajratish, chigitni toladan ajratish zavodlarini quraman degan ishlar, mana fermerlarni shu zavodga bog'lab qo'yaman degan ishlar, agar rost bo'lsa shu gaplar. Shu gaplar rost. O'zbekiston televideniyasi axborot dasturida eshitirishdi. Bu gaplar rost. Haqiqatan ham mana rost bo'lsa, demak, Sirdaryo viloyatiga kelgan safari chog'ida bu gaplarni aytgan. Lekin prezidentni vazifasi paxta dalalarida yurishmi yoki mamlakatning yo'nalishini belgilashmi? Endi yo'nalishni belgilash ham kerak, paxta dalalarida ham yurish kerak. Hatto o'sha zolim prezident ham yurgan ko'p paxta zonalarda, pa'ma viloyatlarga borib kelgan, ular bilan suhbat qilgan, televizorlarda ko'rganmiz. Bu kishi endi u kishi sobiq prezidenti zolim emas deb o'ylayman men. Adolatli deb o'ylayman. Shuning uchun ishongan holimda bu kishiga yigitga mamnuniyat bilan ovoz beraman. Siz mana mamlakat bilan ovoz beraman deyapsiz, lekin o'sha paxta monokulturasidan voz kechilgani yo'q. Odamlar hozir ham o'sha majburan paxtaga chiqarilyapti. Homiladorlar farzandlarini tushirib qoldiryapti. Ishga chiqmagan o'sha planni bajarolmagan rahbarlarni itxonalari bo'ladi, milisxonalari o'shanchiga tiqib qo'yishyapti.
o'zgarishni ko'rmayapmiz u. Bu paxta o'zbekni peshanasiga bitirgan sho'r. Sovet davrida ham paxta terganmiz. O'zingiz bilsangiz kerak. Dekabr oylarida ham talabali yillarimizda paxta terganmiz. Qorni tutib tashab paxta terganmiz. Bu paxtadan qochib qutulib bo'lmaydi. Bu kompaniya deydi. Shuning uchun u paxta haqida endi ko'proq nima qilish kerak emas. Bag'irni kengroq qilishimiz kerak. Paxta sovet davrida qullik ekini degan. Hozircha. Kolonial ekinlik deb Lenin aytgan bu gapni. Hozircha. Ya endi hozir endi unchalik ko'p paxta ekilmaydi, yerlarimiz tamom bo'lgan. Sovet davrida bo'yimizdan baland bo'lardi paxtani g'o'zani balandligi. Hozir 2 qarich g'o'za bor. 4 ta ko'sak bor. O yerlar kulga aylanib ketgan sovet davrida. Paxta ekilib, madaniy mahalliy o'g'it solinardi unda. Hozir madaniy o'g'it ham yo'q, mahalliy o'g'it ham yo'q, suv yo'q. Shuning uchun paxta bo'lmayapti. Bir vaqtlar 6 million paxta topshirganmiz. Hozir endi 3 millionga yetyaptim, bilmayman. Dadaxon aka, boya so'radim, yana takrorlayman. Mamlakatda o'zgarish bo'lishi uchun tizim o'zgarish kerakmi yoki shaxslar o'zgarsa bo'ldi, xalq ergashib ketaveradimi? O'zgarish bo'laveradimi? O'zgarish kerak, shaxslar ham o'zgarish kerak. Bu eng loyiq shaxs sizningcha o'sha Karimovning shogirdi Shavkat Mirziyoyev, shundaymi? Ha, shu. Lekin siz Karimovga bir umr qarshi bo'lib kelgan odamsiz-ku. Endi men o'ylaymanki, u kishi boshqa odam, boshqa familiyalik odam. U kishining dunyo qarashi boshqa edi. U kishida zolimlik bor edi, diktatura bor edi. Men bilaman buni. Endi bu kishi hali u darajaga yetib bormagan bo'lsa kerak, bu kishi hali yosh. Endi dala dashti odami. Dadaxon aka. Endi o'zi Samarqandda qaynab chiqqan siyob bozordan chiqqan odam edi. Nega endi yaxshi rahbar kelsa, u hozir aytayapti og'izda, endi amalda boshqa ish bo'lishi kerak. Men shuni kutaman. Dadaxon aka, nega yaxshi rahbar kelsa yaxshi bo'ladi degan fikr bor xalqda-da? Ya'ni jumladan sizda. O'zbekistonda shu fikr o'tirib qolgan. Nima uchun misol uchun demokratik institutlar ishlash kerak? Prezident vazifasi mutlaqo boshqa bo'lishi kerak. Hukumatni qonun chiqaruvchi organlarni, ijro etuvchi, uni nazorat qiluvchi organlarni, sud organlarini maqomlari boshqa bo'lishi kerak, bajaradigan ishlari boshqa bo'lishi kerak deyilmaydi-da. O'sha paxta dillari boshlandimi, militsiya ham o'sha baxtizorda prokuror yurishadi. Nega shunday bizda? Nimaga bir yaxshi podshohni kelishini istaymiz, tabiri joizsiz? Endi albatta yaxshi odam bo'lsin deymiz. Hatto qo'shningizni ham yaxshi odam bo'lishini istaysiz. Yomon qo'shnidan qochib qutuladi odam. Endi bu mana prezident yangi bo'lmadi, unda yaxshi narsalarni kutamiz-da. Umid oxirda so'nadi degan gap bor-u. Shuning uchun endi tizim o'zgardi, tizim ham o'zgarishi kerak. O'sha kishining xarakteridan kelib chiqib, balki o'shini o'zini planlari bordir, rejalari bordir. Endi qachongacha paxtani prokuror bilan, nachalnik militsiya bilan, hokim bilan, biz fermerlarni boshida qachongacha hokimni tayog'i sinadi? Bularni o'zi ko'ryapti bu kishi. Endi unda bu kishini boshida ham o'sha prezident bor edi, uni siyosati bor edi. O'sha siyosatini biroz qo'llab zulm qilgan bo'lishi mumkin o'sha vaqtlarda. Endi u kishi ketdi, o'zining yuzlarini alohida yo'li bo'lishi kerak, o'zlarini tizimi bo'lishi kerak. Shuni endi kutyapmiz-da. Siz Sovet Ittifoqi paytida o'sha 80-chi yillar o'rtalarida o'zbek Sovet Ittifoqida perestroyka, qayta qurish davri bor ekan, kompaniyasi bo'lar ekan, O'zbekistonda birinchilardan bo'lib siyosiy qo'shiqlarni boshlagandingiz va Mixail Gorbachev sizda nidolarim bor deb turib bir qo'shiq ham aytgandingiz. Bu kishiga nisbatan bir qo'shiq aytish niyatingiz bormi bu kishiga atab turib? Endi agar men istagan prezident bo'lsalar bu yigit Shavkatjon, bu kishini agar O'zbekistonimizni ravnaqi uchun, kelajagi baxti saodati, farovonligi uchun kurashsalar, shu yo'lda albatta xalqimizga shunday yaxshi prezident kelibdi deb xursand bo'lib hayajonlanaman albatta va qo'shiq aytishim mumkin. Bu 2005 yilda Andijondagi hodisalardan keyin siz Islom Karimovni qo'shiq qilib aytgandingiz, unga yana shartli 3 yillik jazo ham olgandingiz. Mabodo siz aytgan, siz kutgan o'sha shaxs bo'lmay chiqsa Mirziyoyev, ayni shu shaklda tanqidiy qo'shiq ham aytasizmi yoki shu bilan bo'ldimi? Albatta aytamiz. Mana O'zbekistonda ba'zi xizmatkorimiz.
bazı halk tarafı da mesela men uzun edi o'ylayman o'zimda. Zolimlik bo'lsa, diktatura bo'lsa, albatta unga munosabatimni bildiramanda. Dadaxon aka, 92-yillardan adashmasam, sizni qo'shiqlaringiz na televideniyada qo'yiladi, na radioda qo'yiladi. Hattoki to'ylarga ham borishga sizga ruxsat yo'q ekan, litsenziyangiz yo'q ekan. Ha, yo'q. Qaytarib berishadi deb o'ylaysizmi? Endi yaxshi umidim shu. Umid qilyapman, menga ham yo'l ochilsa kerak. U taqib menga sovet davrida qo'yilgan. 1961-yil universitetda birinchi kursda o'qib yurganimda biz hamzachilar degan ijodiy uyushma ochganmiz fakultetda. Ana shunda bizda boshlangan bu kolonializmga, kolonializmga qarshi kurash, bu rus bosqinchiligiga qarshi kurash deganmiz. Bu 6 oy 7 oy yashaganimizda keyin bizni raisimizni KGB chaqirib qamab qo'ygan, meni ham 3 kun podvalda qamab, keyin chiqarib yuborgan. Agar hamzachilar uyushmasiga borsang, peshanangni otaman deb peshanamga tapponcha qadagan. O'shanda ham bosh, o'shandan buyon taqib boshlangan menga. Nafaqat bu 92-chi, 90-chi yillar. Hamon o'sha taqib bosib kelyapti. Davom etib kelyapti. Kunlarda ham bormi? Men Amerikada hozir, lekin umuman bormi? Yo'q, endi mana radioda qo'shiqlarim bor 30 dan ortiq. Radio bermaydi. Ha, televizorga chiqmayman endi, hozir keksayib qoldik. Keksa odam televizorga chiqsa odamlar kuladi. Men konsert qildirmaydi. Men umuman konsert qildirmagan menga o'sha 90-chi yildan shag'iga. Mustaqil bo'ldim u, ozod bo'lmadim degan qo'shiq aytganman. Mustaqillikdan keyin ham taqib bo'lganmiga ta'zir bo'lgan bizga. Ha, endi mana Marg'ilonga bir to'yga boruvdim. To'ydan meni olib chiqib ketishdi militsiya esa mana odamlari. Olib borib o'sha boshqarmada siz to'yda qo'shiq aytmaysiz. Endi Marg'ilonga to'yga kelmaysiz degan. Nima sababdan desam, siz Marg'ilonda qo'shiq aytsangiz, mana ichib olgan odamlar sizga haligi isyonkor qo'shiqlarni aytasan deb turib olsa, siz aytib olsangiz, bu Marg'ilon ko'tarilib ketadi. Unda bizga gap tegadi. Shuning uchun bu sovbesi qarori, Toshkentdan keyin qaror. Marg'ilonga to'yga kelmaysiz degan. O'sha Marg'ilonga to'yga bormaymiz mana. 8 yil bo'ldi. 8-yinchi yilda bo'lgan voqea. Rejalaringiz qanaqa? Hozir mana siz Qo'shma Shtatlarda yaqinlaringizni ko'rgan borgansiz, O'zbekistonga qaytib saylovda ishtirok etasiz, shundaydi? Keyingi oyga ketaman, vatanga qaytamiz. Vatanimiz bor, jonajonimiz bor. Demak, qo'rqmasdan aytsak bo'ladi, taniqli muxolifat hofizi Dadaxon Hasan Islom Karimovning shogirdi Mirziyoyevga ovoz beradi deb. Ovoz beradi, aytavering. U shogirdligini o'tib ketadi, yo'lda qolib ketadi. Bu kishi o'zini yo'li bor, yo'li tusa, yo'lini tusadi, bilaman. Erkak so'zidan qaytmaydi degan gap bor o'zbekimizda. O'zbekistonda taniqli hofiz Dadaxon Hasanning ozod nazari edi. Katta rahmat, Dadaxon aka. Omon bo'ling. Ko'rishguncha xayr-xo'sh.